taniqli blogger sevinchka o'ldirib ketildi assalomu alaykum qadrli muxlis kanalimizga xush kelibsiz bugun yigirma birinchi sentyabr kuni insta blogger sevinchka o'ldirib ketildi bundan bir necha oy oldin asad algo pichoqlab ketilgani kabi sevinchka ham pichoqlab ketildi hozirda tergov ishlari davom ettirilmoqda ma'lumot uchun asad algo va sevichka sevishganlar bo'lib ular ulashtirilgan edi oradan ko'p o'tmay asad Algodina ismli bloger qiz bilan munosabat qurdi bunga esa Sevinchga chidab tura olmadi shu orada asad algo pichoqlab ketildi asad algo o'limidan so'ng esa dina va Sevinchga o'rtasida katta janjal chiqdi Sevinchga o'ziga o'xshagan bir necha dugonalari bilan asadni so'nggi sevgilisi dinani onasi bilan birgalikda do'pposladi shundan so'ng Sevinchga ishi sudga oshirildi va unga nisbatan uch yilga qamoq jazosi tayinlangan edi ming afsuslar bo'lsinki hozirda sevinch oramizda yo'q aziz muxlis kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni va layk bosishni unutmang izohlaringizni kommentariyada kutib qolamiz e'tiboringiz uchun rahmat